Zolushka magazinda super aksiya. Plus klientlarimiz uchun подарка li o'yinimizni boshladik. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Super aksiyamiz nechga bo'ladi и подарка li o'yinimiz nechga bo'ladi? Sizlar ko'rib o'tasizlar. Asa boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Zolushka magazinda klientlarimiz uchun ikki xil bonus variantlarimizni tashkillashtirdik. Shulardan birisi, ya'ni super aksiya haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Super aksiyamiz nechga bo'ladi? 14, 15, 16 avgust kunlari sizlarga super aksiya qo'yib beramiz. Aksiyamizda босоножка qo'yib berjak edik, lekin bir ikki dona negativ klientlar baribir topiladi degan maqsadda босоножка emas, sizlar uchun tuflilarni aksiyada qo'yib beramiz. Esa qaranglar, shu 150 ming so'mlik do'konimizdagi сетка da xohlagan tuflilaringizni 150 emas, 14, 15, 16 avgust kunlari 100 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. 14, 15, 16 avgust kunlari sizlar uchun shu tuflilarni hammasi 100 ming so'mdan bo'ladi. Va super aksiyamizdan foydalanish uchun YouTube kanalimizga обязательно obuna bo'lgan bo'lishlaringiz shart. Endi sizlarga ikkinchi, ya'ni klientlarimiz uchun подарка o'yinimiz nechga bo'ladi? Va o'yinimiz haqida ham sizlarga ma'lumot berib o'taman. Shu videomizni kommentariyasina komment yozasizlar. Eng ko'p layk yig'nagan 3 dana kommentni egasi shu 100 ming so'mlik degan tuflilarimizni orasidan xohlaganini saylab бесплатный olib ketishlari mumkin. Pul to'lamaysiz, shundaylar ketasiz. Qachonki shu hozirgi videomizni kommentariyasida kommentingiz eng ko'p layk yig'nashi kerak. Yaqinlara, tanishlara videoni tarqatib tashlanglar. Nechun desa, kim sizlarga ko'proq layk bosadigan bo'lsa, shunda sizlar g'olib bo'lish imkoniyatlaringiz ko'payadi. Shuning uchun o'yinimiz ham, super aksiyamiz ham ma'lum bo'ldi. Xudo xohlasa, sizlarni Zolushka magazinda kutib qolamiz. Hammaga rahmat.